qotil e'tiboringizga yozuvchi jahongir muhammadning qotil nomli tarixiy romanini namoyish etmoqdamiz 6 bob 1990 yil karimov qozi va mufti bilan suhbatlashmoqda u qozining gapini bo'ldi bugungilarni faqat nasha bilan aldab bo'lmaydi xudoni o'rtaga qo'ysangiz ham tonib ketishadi bugungilarga ishonib bo'lmaydi kichkina mansab uchun hamma narsani sotib yuborishadi gap tarbiyada deya javob qildi qozi sho'rolar davrida bularning iymoni ham ishonchi ham yo'qoldi bu bir tomondan yomon ular xudoga ishonmaydigan bo'ldilar ammo ikkinchi tomondan yaxshi ularni har narsaga ishontirish mumkin mening shayxlik qilishga na vaqtim na toqatim bor dedi karimov jumbushga kelgan yoshlarning yoniga borib islom davlati qurib beraman desangiz bas keyin keyin ular qochib chiqib ketadigan yo'llarini biz tomonga burib qo'yasiz oralaridan fidoiylarini mana men o'zim tanlayman dedi qozi ular yana ancha gaplashib chiqib ketganlaridan keyin karimov maslahatchisi alimovga men bu ikki mullaga ham ishonmayman dedi bunisiga muftiylik kerak hozir unga qarshi kayfiyat kuchaygan mening madadim bo'lmasa onasini uch qo'rg'ondan ko'rsatishadi shuning uchun oshnasi qozini boshlab kelgan ammo ularni o'z og'zidan ilintirish kerak ular bizni emas biz ularni qo'llaylik aytganlarini qilaylik shu bahonada hamma diniy guruhlardan qutulamiz faollarini qozining huzuriga jo'natasan men yaqinda gollandiyaga boraman va o'sha yerda bayonot berib bizda diniy ekstremizm tahlikasi kuchli degan gapni aytaman shundan keyin butun g'arb ham bizning hamkorimizga aylanadi qozining yo'liga o'tganlarni esa g'arbga qarshi qo'yamiz bolalaringni to'plab buning planini qilinglar bir joydan bir og'iz gap chiqsa o'zingni butunlay tikib qo'yaman alimov odati bo'yicha indamay turdi karimov esa odati bo'yicha davom etdi samarqand rayoni bilan pastorg'om rayoni orasida pishirav degan joy bor o'sha yerda askarlarning maxsus poligoni bor hozir ichki ishlar vazirligining 7 bo'limi foydalanmoqda ularni birorta qurilish idorasiga ko'chir hishravda fidoilarni tayyorlaysan darvoqe muftiyning uyiga tomdan bitta granat uloqtirib uni dushmanlaring qildi deb qo'rqitib qo'ylaring qancha qo'rqsa shuncha bizga yaqin bo'ladi agar o'yinda faol qatnashmasa bitta komissiya yuborib dela qilib qo'y ularni yaxshilab jilovlamasang paytini poylab qorningni yorishadi haligi guruhga olinadiganlarimiz o'zimiznikilardan bo'lsinmi dedi alimov u hech qachon mana bu ishni mana bunday qilaylik demas edi taklifini savolga o'rab aytar va karimov darhol uni tushunar edi endi ham u o'zimizniklarni aralashtirmasak yaxshi bo'lardi degan gapni savolga o'rab karimov oldiga tashladi yo'q dedi karimov o'zingniki go'rga ham yaramaydi boshqa millatlardan bo'lsin masalan mxx ning ilgari dzerjinskiy maktablaridan rus tilli yigitlarni terib olasan shuningdek qamoqlarni ko'rib chiq va milliy nizolar tufayli qamalganlar orasidan ham tanla bir ikkita o'zimizdan ham qo'shmasak keyin muammolar chiqib ketmasmikin dedi alimov qo'lidagi papkasini ko'kragiga bosib undan bo'lsa sport to'garaklarida chiniqqan bolalardan ham tanla avval bir narsa bilan ayblab qamaysan urasan taloq qilasan o'limiga rozi bo'lsin keyin men uni af etib katta maosh belgilab qo'yaman shunda ham ota onasi yaqinlari garovda bo'ladi har ehtimolga qarshi bir narsani so'ramoqchi edim dedi alimov mabodo chetga bir gap chiqib qolsa nima qilamiz gap chiqmasligi kerak tamam. karimov biroz o'ylab turdi da, bo'pti keyinchalik ularni prezident gvardiyasi deb rasmiylashtiramiz ammo rasmiylar yonida norasmiylari ham bo'lsin istagan paytda istagan odamni yo'qotadigan uyiga o't qo'yadigan qochib ketsa ushlab keladigan mitinglarni tarqatadigan hukumatdagilarni viloyatdagilarni kuzatadigan maxsus bo'limlar tuzasan yer ostida ilon yursa bilishimiz kerak dedi bu mxx ni ishiga o'xshab qolmaydimi so'radi alimov ayni paytda ichki ishlarni ham mxx ni ham nazorat qilamiz lekin hozircha bu idoralarning rahbarlarini qo'llan keyin ularni yo'qotamiz sening bolalaringdan keladigan ma'lumot asosida ularning ma'lumotlarini bir ikki puchga chiqarsak oyoqlari kuygan tovuqdek pitirlashib qolishadi ha aytish esimdan chiqibdi jo'rabekov bilan umrzoqov bitta hojatxonaga boradigan bo'lib qolishgan ikkalasi ham seni yomonlab yuribdi mana bu delani tayyorlab kelishibdi rahim rajabov ham ularga qo'shilgan hammasini kuzatuvga ol o'zingga yaqin bolalardan birortasi bo'lsa olib kel ish beraman bu ham ularga tayoq bo'ladi alimov shu kuniyoq samarqandga bordi va viloyat hokimi abdurahmonov bilan hishraf pasyolkasiga yo'l oldi avvaliga abdurahmonov hech narsadan bexabar edi keyinchalik bilsa ham bilmaslikka oldi tez orada hishrafda maxsus batalyon tuzildi alimov viloyat hokimiga ichki ishlar vaziri va və mxx raisiga prezident gvardiyasini tuzmoqdamiz desada aslida dor ostidan qochganlar bir joyga to'planayotganidan ular vahimaga gə tushayotgandilar 6 bob tugadi e'tiboringizga yozuvchi jahongir muhammadning qotil nomli tarixiy romanini namoyish etmoqdamiz matnni abdulla o'qidi e'tiboringiz uchun rahmat